Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Kun hazili, Ronaldo Instagramda Ramosni troll qildi. Saudi Arabistonning An-Nasr klubi futbolchisi Cristiano Ronaldo Instagram ijtimoiy tarmoqda sobiq sherigi Sergio Ramosning postiga qiziq izoh yozdi. Bu komment ayni paytga kelib 190 mingdan ziyod like to'pladi. Gap shundaki, Ramos o'zining sahifasiga 60 million obunachilarga ega bo'lgani haqida maxsus post joylagan. Ronaldo esa unga "Menga yetib olishing uchun yana bitta nol kerak" deya hazil qilgan. Ramos ham Cristianoga javob qaytargan. "O'zingga ishonib yuborma, Krish. Comeback bo'yicha mutaxassisning 93-chi daqiqalarda nimalar qilganini esla. HHH" deb yozib qoldirgan Sergio Ramos. Albatta, bu HHHlar juda ko'p like egallamoqda. Bu yozmay qo'yganlarga mana bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynidachasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Bavariya futbolchisi MU tarkibiga borib qo'shilmoqchi. Bavariya futbolchisi APLga o'tishga qarshi bo'lmaydi. Xabarlarga ko'ra, Benjamin Pavar Manchester Uniteddan taklif kutmoqda. Insider jurnalist Jonathan Johnsonning fikricha, 28 yoshli himoyachi Bavariyada baxtli emas va yangi klubga o'tishga tayyor. Unga Barcelona ham qiziqish bildirgan. Avvalroq Fransiya terma jamoasi a'zosiga Arsenal qiziqib boshlagani haqida xabarlar chiqqan edi. Ko'ramiz, Benjamin Pavarning so'nggi manzili qaysi jamoa bo'lar ekan. Ana xolos, Saudiya klublari UEFA Chempionlar Ligasida ishtirok etishi mumkin. Arab futbol assotsiatsiyalari ittifoqi Saudiya jamoalariga 2025 yildan boshlab Chempionlar Ligasida ishtirok etishga ruxsat berish uchun UEFA bilan faol muzokaralar olib bormoqda. Bu haqda Calcio Finanzi nashri xabar tarqatdi. Manba xabarga ko'ra, UEFA'ning g'oyasi Saudiya Arabiston jamoalarini 2025 yildan o'zgaradigan Chempionlar Ligasi yangi formatda ko'rsatilgan musobaqada qatnash huquqini beradigan World Cup'dan foydalanib ishtirok etishni ta'minlashni iborat. Unga ko'ra, UEFA Chempionlar Ligasida 2025 yildan boshlab jamoalar soni 36 gacha ko'paytiriladi. Agar futbol assotsiatsiyalari ittifoq rejalashtirilgan qo'shimcha o'rinlardan biri Saudiya Arabistoni chempionligini qo'lga kiritgan jamoaga beriladi. Bu Al-Ittihod, Al-Ahli, Al-Nasr va Al-Hilol kabi klublarga xalqaro miqyosda yanada ko'proq e'tirof va e'tiborga ega bo'lish imkonini hamda ularga ko'hnaqtaning eng yaxshi klublari bilan raqobatlashish imkoniyatini beradi. Biroq bu g'oyani amalga oshirish oson emas, chunki jarayonda nafaqat UEFA balki OFK ham ishtirok etish talab etiladi. O'z navbatida UEFA Saudiya klubiga taqdim etilgan bir o'rinni Yevropa jamoalaridan tortib olishi kerak bo'ladi. Shu tariqa yozda Saudiya Arabistoniga jahon futbol yulduzlari ommaviy ravishda ko'chib o'tganiga qaramay, ularning ko'pchiligi Yevropa arenalariga, jumladan Chempionlar Ligasiga qaytishi mumkin bo'ladi. Arab futboli uchun bu ham jahon sahnasi tan olinishi yo'lidagi yana bir katta qadam bo'ladi. Tezkor xabar: Dembele PSG'da Neymarning raqamini oladi. PSG futbolchisiga aylangan Usmon Dembele yangi raqam tanlagani aytilmoqda. Ma'lum bo'lishi, futbolchi klubda Neymarning 10-chi raqamini oladigan bo'ldi. Neymarning o'zi Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tdi. U Al-Hilol bilan 2 yillik shartnoma imzolagan. Eldor Shomurodov: bu yukni ko'tara olmaydiman. A Seriya o'yinlari boshlanishiga oz qoldi. Yevropa matbuoti Italiya jamoalarining mavsumga tayyorgarligini tahlil qilmoqda. Nufuzli nashrlardan biri gol.com sayti jurnalisti Francesco Sherru A Seriya debyutanti Kaliarining hujum chizig'idagi imkoniyatlarini tahlil qilib chiqdi. Bunga sabab esa jamoaning yuqori divizionga chiqishiga 21 ta gol bilan eng katta hissa qo'shgan Gianluca Lapadulaning og'ir jarohat olib, uzoq muddatga safdan chiqqani sabab bo'lgan. Ma'lumotlarga qaraganda, perulik forward avgust-sentyabr oylaridagi o'yinlarda qatnashmasligi aniq bo'lib ulgurgan. Oktyabr oyida tibbiy xodimlarni Lapadulani chuqurlashtirilgan tekshiruvdan o'tkazib, dastlabki xulosasini berish kerak. Katta ehtimol bilan oktyabr oyida ham 33 yoshli o'yinchi jamoasiga yordam bera olmaydi. Futbol ekspertlari hozir bosh murabbiy Claudio Ranieri ixtiyoridagi 3 nafar hujumchidan Lapadula zimmasidagi yukni qay biri ko'tara olishini tahlil qilib chiqdi. Eldor Shomurodovga to'xtalamiz albatta. Aslida Claudio Ranieri o'zbek hujumchisini Gianluca Lapadula bilan tandem sifatida asosiy hujum sifatida o'ynatmoqchi edi. Eldor Kaliariga o'tgan yili asosiy rollardan birini va
bajargan Leonardo Pavaletti jamoadan ketishga kutilayotgan edi, biroq Lapadolaning jarohati hammasini o'zgartirib yubordi. 34 yoshli Pavaletti jamoada qoladigan bo'ldi. U o'rtoqlik o'yinlari va Italiya kubogida asosiy hujumchi o'rnini bosa olishini ko'rsatdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Shomurodovning hali sport formasi to'liq tiklanib olinmagan. Claudio Ranieri ham o'zbek legionerining jismoniy tayyorgarligi 50-60% ga teng ekanini aytib o'tgan. Agar Shomurodov qisqa fursatda jismoniy tayyorgarligini kuchaytira olsa, Lapadola safga qaytgunicha asosiy forward yoki ikkinchi hujum sifatida o'ynashi mumkin. Eldorning usulligi u markaziy hujumchi pozitsiyasidan tashqari har ikki qanoti to'p tepa olishida. Shunga qaramay Shomurodov asosiy tarkibga kirishi uchun xuddi o'zi singari mana shu 3 pozitsiyada o'ynay oladigan Zita Luvumba hamda chap qanot, hujumkor markaz va hujumchi orqada to'p tepadigan Gaetano Aristanio kabi yosh avlod vakillari bilan raqobatlashishi kerak bo'ladi.